Tadqiqotlarga ko'ra, kun davomida bir kishining kislorodga bo'lgan ehtiyojini qondirish uchun 22 ta daraxt kerak bo'lar ekan. Bu esa ularning hayotimizda nechog'lik muhim o'rin tutishini, o'simliklar sonini ko'paytirish, nafaqat insonlar, balki boshqa tirik mavjudotlar uchun ham zarur ekanligi ko'rsatib turibdi. Zero, ona tabiat sofligini, tabiiyligini asrab-avaylab, kelajak avlodga butunligicha yetkazish har bir insonning burchidir. Olmaliq shahar ekologiya, atrof-muhitni muhofaza qilish va iqlim o'zgarishi bo'limi tomonidan shahar hududi bo'ylab o'tkazilayotgan daraxtlarga nafas bering tadbirlarda ham sof havo manbai bo'lgan o'simliklarni asrab-avaylash maqsad qilingan. Ushbu tadbirda ijodiy guruhimiz ham ishtirok etdi. Shaharning shoh ko'chalari bo'ylab o'tkazilgan o'rganish ishlari davomida Amir Temur va Mustaqillik ko'chalarida piyodalar uchun ajratilgan yo'laklarni ta'mirlash vaqtida yo'l chetidagi daraxtlarning tak qismigacha betonlab ketilganligi aniqlandi. Ekologiya bo'limi va obodonlashtirish boshqarmasi ishchi xodimlari aniqlangan kamchiliklarni bartaraf etishdi. Eko aksiya davomida 40 ga yaqin daraxtlarning ildizi beton qoplamalardan tozalanib, ularning sug'orilishi va o'sib rivojlanishi uchun zamin yaratildi. Shu bilan birga shahar hududida 15 ga yaqin daraxtlarga o'rnatilgan reklama bannerlari olib tashlandi. Bunaqa ishlar tadbirlarimiz doimiy ravishda o'tkazilib keladi. Shahar ekologiya xodimlari tomonidan muntazam reydlar olib borish jarayonida daraxtlar tagi beton qoplanganligi yuzasidan joyiga chiqib ishlar tashkillashtirib, yuridik tadbirkorlar yoki bo'lmasa fuqarolarga so'ralgan holatlarda ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeks 79-moddasi bilan tegishli bandlariga asosan ma'muriy jarima tortish choralari qo'llanish to'g'risida ogohlantiramiz. Shu o'rinda shahrimiz fuqarolariga hamda tadbirkorlarga murojaatimiz bo'ladi, iltimosimiz bo'ladi. Daraxtlar tagini beton qoplamalari yot, o'sha hududda beton qoplamalar yotqizilganda daraxt tagini kamida 25 cm ochib, o'sha daraxtlar rivojlanishiga, sug'orilishiga zamin yaratilishini so'rab qolamiz. Ta'kidlash joizki, Yashil makon umummilliy loyihasi doirasida millionlab ko'chatlar ekilayotgan bir paytda ko'karib turgan daraxtlarning ildizi beton, asfalt va sun'iy qoplamalar tufayli juda katta zarar ko'rmoqda. Buning oldini olishga qaratilgan daraxtga nafas bering eko tadbirlari esa respublikamiz bo'ylab davom etadi.